assalomu alaykum hammaga sizlar bilan yana orifbek hmm, bugungi videoyimizda sizlarga qanday qilib internet orqali sifatli buyum tanlashni sifatli buyum sotib olishni o'rgatmoqchiman ya'ni ko'p odamlar internetda narsa sotib olayoganda adashib qolishadi adashib yo qimmatga arzon narsani sotib olishadi yo bo'lmasam nima qilishadi e, sifatli narsa ko'rinadiyu lekin teppa narsani sotib olishadi rasmiga tashqi ko'rinishiga ishonib men bo'lsa hozir sizlarga qanaqa qilib tashqi ko'rinishiga ishonib qolmasdan sifatli narsa sotib olishni usulini o'rgatmoqchiman xo'sh bo'lmasam boshladik birinchi qiladigan ishimiz shu telefondan o'sha saytga kirish google orqali kirasizmi yoki birorta dastur orqali kirasizmi o'shanga kirish o'zbekistonda asosan assahi yobo'lsa shunga o'xshagan onlayn dar do'konlarga kirish mumkin dastur orqali men hozir bo'lsa nima koreya turganim uchun koreyadagi kupan dasturiga kiraman bu dasturda ana shu ko'plab istagan narsanglarni sotib olsanglar bo'ladi ikki kunda yetkazib olib kelib berishadi sotib olgan narsanglarni uyilarga olib kelib berishadi xo'sh endi bo'lsa sotib olmoqchi bo'lgan istagan narsanglarni yozasizlar hozir olasizlar kamera xohlasanglar kitob xohlasanglar noutbook xohlasanglar e, nima yoqsa o'shani yozaveasizlar hamma narsani istagan narsalar istagan turlari bor men mikrofon sotib olmoqchi bo'ldim bugun shuning uchun mikrofon yozamiz masalan bu yerda ana tepada ko'ryapsizlar bluts mini degan yozuv bor ya'ni blutsli uh, nasни mikrofonlar bor stend mini mikrofon stend mi mikrofon dynamic mi mikrofon usb mikrofon wireless mikrofon xullas istagan yo'nalishinglardagi mikrafonlarni topasizlar keyin yozayotganda ikkita narsaga e'tibor berasizlar <laughs> o'zbekistonda o'zbek tilida yozishinglar mumkin lekin chet elda yurganlar <laughs> asosan ingliz tilida yozishadi men koreyada yurganim uchun yokars tilida yo ingliz tilida yozishim kerak mikrofon deb ingliz tilida yozdim mana bu yerda katta mikrofon turibdi manaqa mikrofon turibdi manaqa telefonga tushadigan mikrofonlar turibdi istaganiglarni tanlab oasizlar keyin tanlab turib lюboy bittasiga kirasizlar kirishdan oldin bitta narsaga e'tibor beringlar har doim narxiga qaranglar e, mikrof, mikrofonlar sotib olish muhim lekin narxi undanda muhimroq ya'ni narxiga qaraysizlar keyin sifatiga qaraysizlar qanchalik sifatli narsa bo'lsa ham narxi o'ta qimmat bo'lsa sotib ollmasliglar mumkin misol uchun mana man bir yuz sakkiz ming yetti yuz o ekan ya'ni bir to'qson dollar atrofi deyish mumkin o'nta yulduzcha belgilangan bu degani nima degani bu degani nari borsa yigirmata yo o'ttizta odam sotib olgan va ulardan o'ntasi yaxshi deb belgilagan degani bu noto'g'ri unaqa qilmaslik kerak keyingisi mana to'qqiz ming to'rt yuz onli bu qancha degani bu degani u hu sakkiz dollar atrofida degani bo'lsa kerakda da sakkiz yuz o'n to'qqizta yulduzcha bosilgan ekan bu degani shu ikki ming marta ikki ming marta emas shu bir yarim ming marta yok ikki ming marta sotib olingan degani keyin xuddi shu mikrofonni ko'rasizlar mana tah mana vu usti turgan rasm b unchalik muhim emas muhimrog'i bu pastda e pastga tushayotganinglarda har xil mana mikrofon haqida ma'lumotlar ko'rishinglar mumkin keyin yana bitta narsa bor bu eng pastda bo'ladi e, hamma dasturda bo'lsa kerak bunaqa narsalar ya'ni sotib olgan odamlarni kommentlari ya'ni o'zlarining fikrlari boshqa narsalari mana mana bu o'sha mikrofonni haqiqiy ko'rinishi ya'ni rasmda qanchalik chiroyli ko'rinsa ham hayotda qanaqa ko'rinishini mana shu odamlar jo'natgan rasmlar orqali odamlar qo'ygan rasmlar orqali ko'rishinglar mumkin mana manaqa idishda kelar kelarekan manaqa ulaydigani bor ekan mana shu holatda bo'lar ekan yo mikrofon degani odamlar o'zlarini kommentlarini belgilashadi bil rasmlar qo'yishadi keyin yana bitta narsa bo'ladi bu yerda bu yerda yozib qoldirishadi nimaga bu yaxshi yo bo'lmasam nima chatoq tomoni bor men koreyada bo'lganligim uchun asosan karslar foydalanadi bu dasturdan shuning uchun karslar yozadi misol uchun mana ma yerda xullas uh, clouds... yaxshi deyaptida bu yerda -de. foydali tomonlarini aytib o'tyapti eta deydi boshqa narsa deydi xullas shunaqa qilib eng asosiy bir yaxshi tomonlarini ko'rsatib ham rasmga olib ham nima qilib jo'natishadi hattoki videogi ham qoldirishadi o'sha videolarga boshqa narsalarga qarab turib sizlar mahsulot e sifatli yo sifatli emasligini bilib olishinglar mumkin bu video xo'sh man naushник tiqadigan joyiga mikrafoni tiqib qoolganim uchun ovoz eshitilmayapti ha mayli xo'sh xullas shunaqa qilib tanlashinglar mumkin keyin yana bitta narsaga e'tibor beringlar xuddi shu yulduzchalarga qarayotganinglarda yulduzchalarni nimalari bo'ladi mana qaranglar mana bu yerda o'n ikkita o'n ikkita belgilangan yulduzchasi chu uch e yarim turibdi bu degani e, ba'zi odamlar yomon nima belgiladi degani hozir boshqa misollarda ham ko'rsatib beraman bu mikrofon emas любой bir olayotgan narsalarda bo'lishi mumkin xo'sh mana to'rtta yulduzcha to'liq xo'sh uch e yarim mana manasu uch e yarimta yulduzcha ekan mana xo'sh uchta uchta odam belgilagan ekan masalan o'nta yo o'n, on beshta olgan bo'lsa shu uchtasi belgilagan qolganlari belgilamagan xo'sh nima uchun yoqmaganligiga komment qoldirishmabdi lekin yomon belgini belgilab qo'yishganidan bilib olsanglar bo'ladiki bu sifatli mahsulot emas lekin odatda sifatsiz mahsulotlarni nimalariga kirganda odamlar nimalarni yozib o'zlarini fikrlarini yozib qoldirishadi bu mahsulot keldi yo kech keldi deb yomon ball berishadi ya'ni yulduzchani kamroq qo'yishadi yo bo'lmasam nima deyishadi xo'sh yo bo'lmasam qayerdirsu mahsulotni sini yo pachagi bo'lganligini ko'rsatib turib rasmga olib mana yer chatoq ekan deydi shuning uchun yulduzchalarni kamroq berib kommentda yomon fikr qoldirishi mumkin xuddi shu komment va anshu yulduzchalarga qarab turib ko'p narsani bilib olsanglar bo'ladi menda hozir nimagadir internet sekin ishlayotganga o'xshayapti kommentlarga yetib bormayapman yoki ko'p sotilmaganligi uchun nima komment komen ha mana topdim mana komment nimaga yoqmaganligini yozib qo'ygan mana bitta odam rasmni o'zini jo'natgan nima qilmagan komment yozib o'tirmagan bu nima uchun bir yomon nima qo'yayotgan mana pacha qo'ygan ekan tashqi qoplamasi yo'q ekan shuning uchun yomon natija berilagan pastda ham shu holatda mana nimagaligini yozib chiqqan bitta bitta maa padaso cho heltmchilo ganchago machankaxullas boshida ishlab ko'rganda yaxshi edi ekan keyin buzilib ketgan buzilib qolgan bo'lsa kerak mana ikkinchisi beshta yulduzcha chunki bunga yaxshi yetib borgan yani mana uchinchi kommenti nimadir chatoq bo'lgan shuning uchun uchta üç yulduzcha qo'ygan bu degani nima bu degani e, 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 bu qayerdadir problema bor ana shuning uchun bir shung uchun odamlar shikoyat qilib yozgan shunga qarab mahsulotlarn tanlasanglar bo'ladi asosan shu usuldan qo'llashadi ko'pchilik odamlar chet el mamlakatlarida bu nima desam bo'ladi bu ish beradigan usul ko'p holatlarda masalan sakson foiz yok to'qson foiz holatda ish beradi hattoki o'zim ham shu usuldan qo'llaganman aliexpressdan telefonimga zashni chaqirganimda zashni boshqa kelgan keyin zashниni orqasidagi rasm umuman bir ra yopishtirib qo'yilgan bo'lgan yoqimsiz shu yoqimsiz bo'lganidan men bunday bo chiqsam chiqib ketadigan bo'lganda bu keyin men uni rasmga olib turib jo'natib turib bu yaxshi emas ekan deb o'zim nima rasmlarni qoldirganman yomon belgilarda yox, belgilardashu yulduzchani kamroq bosib bunga sabab ana shu sifatsiz mahsulotligidanda buni boshqa odamlar ham ko'rib turib anshu sifatsiz mahsulotligini bilishadi ya'ni ularga ham boshqa narsani so'rashsa boshqa narsa borib qolishi mumkinligini yo bo'lmasam olayokan zaчhнiyi an shu rasmlari rasmda chiroyli ko'ringani bilan nimadar sifatsizligini ko'rsatib bera olmaydi demoqchimanda kommentlarda chunki ular odamlar olib turib odamlar o'zlarini tajribasidan kelib chiqib u yerga komment qoldiryaptida xullas shu sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan aytmoqchi bo'lgan narsalarimdan iborat edi hammanlarga rahmat